Shu she'rimni jannatim onam uchun yozdim. Onajonim, sizga bag'ishladim. Kimlar uchun yuksaklarga parvoz etgan zo'rman men. Lekin ular bilmaydilar, hal hamon g'o'rman men. Yonimdagi jannatimni ko'ra olmagan ko'rman men. Chin manzilim yonimda-yu, uzoqlarni ko'zlabman. Yonginangda yuribman-u. Qariganing sezmabman. Oy o'tarkan, yil o'tarkan, ona yuzor farzand nima bersa shuni yutarkan. Qariganda hatto non ham oshqozonga botarkan. Yumshoq nonni choyga qo'shib qaymoq bilan bermabman. Yonginangda yuribman-u, qariganing sezmabman. Dunyoga keltiribsan, oq yuvib oq tarabsan. Umri uzun bo'lsin deb Yaratgandan so'rabsan. Menchi o'ynab kulib yuribman. Zerikmabman, bezmabman. Yonginangda yuribman u. Qaraganing sezmabman. Sal yotarsam darmon qilib ko'rpachaga o'rarding. Qor ahvolim so'rab tinmay parvonalar qilarding. Qosh ko'zlarim lat yesagar uzoqdan ham ko'rarding. Necha yilki oyoqlaring zor qaqsharkan bilmabman. Yonginangda yuribman u, qariganing sezmabman. Baxtimizga ota-onalarimiz sog'omon bo'lsin. Onajonim, sizni sog'indim. Yaxshi